Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Fayzulla Optim kanalining qadrli obunachilari. Obunachilar, xudo xolasa, qo'ydi yuraklaridan, suyagi baquvvatlaridan, xudo xolasa, Qirg'izistonni qo'zisini, zo'rini olaman, nasldorini olaman deb yurgan obunachilar bo'lsa, xudo xolasa, bugun videoni yaxshilab boshdan oxirigacha ko'rib turinglar. Xudo xolasa, qo'zi qo'chqorlarni yaxshilaridan yangi kanal Fayzulla Optim kanaliga chiqib boradi, qadrli obunachi. Bu kanalga faqat narxi yengil, qo'zini zo'ridan, yirigidan chiqadi. Narxi yengilidan chiqadi, obunachilar. Xudo xolasa, kuzatib, bitta laykni bosib, obuna tugmachani bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, unda biz videolarimizni boshladik, obunachilar. 2026-yil 19-iyul hafta kunimizga, xudo xolasa, yakshanba dam olish kunlari, xudo xolasa, videolarimizni ustida ishlab bormoqdamiz. Qadrli obunachilar, xudo xolasa, qo'zi qo'chqorlar yiriklaridan, оптом joylaridan, xudo xolasa, Odilbek do'stimizga yetib keldi, obunachilar. Xudo xolasa, barcha ma'lumotlarni Odilbekni o'zlaridan olib berishga harakat qilamiz, obunachilar. Assalomu alaykum. Odilbek, mazangiz yaxshimi? Xolasa aka, yaxshi yetib oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Obunachilar, videoni boshidan aytib qo'ying-da, bu kanal yangi. Fayzulla Optim kanali. Faqat obunachilar uchun ishlaymiz, Fayzulla. Videoni boshidan aytib qo'yay. Laykni bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursin. 2 million 800 mingdan ham qo'yib qo'yib beraman. 2 million 800 ming so'mdan. 800 mingdan 3 oylik, 4 oylik qo'zini ham qo'yib. Endi qo'zimi? 3 oylik, 4 oylik deyapman. 3 oylik, 4 oylik. Qo'zi bo'ladi. 3 oylik, 4 oylik qo'zini 2 million 800 ming. 2 million- Faqat kanalni rivoji uchun laykni bosib, obuna bo'lib, bu kanalda faqat buni sotilib olingan qo'y barakasi, bu boqish sirlari hammasini yoritib beramiz. Xudo xolasa, laykni bosib tursa bo'ldi. Bo'ldi. Kanalni rivoji uchun. Katta obunachilar. Odilbek, xudo xolasa, birinchi partiyalarimizni soni nechta? 23 bosh, Fayzulla. 23 ta. Odilbek, videoni boshida aytib qo'ying-da. Xudo xolasa, qo'ylarni ko'rib, obunachilar kommentariyaga mashalloh deb yozib ketinglar. Xohlasin zot yo'nalishga, Mana jonivorlarni qaranglar, ey. Suyagi juda yiriklaridan, baquvvatlaridan chiqib kelyapti, obunachilar. Mana buni qaranglar, ko'rib maza qilinglar. Oy, qo'y olmaydigan odamda ham bu qo'ylarni ko'rib og'iz kelib ketadi, obunachilar, ey. Voy jonivor, mana uni qarang. Voy, bu baliq misoli, obunachilar, mana qo'zini qaranglar. Olsin, maza qilsin. Odilbek, bu yerda soni 23 ta dedingiz. Yosh oyliklari qanday? Yosh oyligi 8 oylik qo'zi. Yaxshilab e'tibor bering, obunachilar. 8 oylik qo'y qo'zi. Декабрьский qo'zi. Dekabrsi qo'zi shunday bo'lyaptimi, Odilbek? Shunday bo'lyapti. O, mashalloh. Obunachilar, ey. Borib yemini berib. O'ta suyagi baquvvatli, kastalar oyoqlarini qaranglar, ey. Hamma yo'g'a Bu bir e'tibor bering. dumboshlarni qaranglar, ey. Ko'ti osilgan. Mana oyoq стойка lari. Hamma tarafi o'ta kelishgan qo'zi qo'chqorlar ekan, obunachilar. Xudo xolasa, videoni kuzatib turinglar. Sovliqlar yarichkada, xudo xolasa, o'ta ko'p, obunachilar. Qo'yimizni soni ko'pligi uchun partiya partiyasidan chiqarib beraveramiz. Telefon qilgan odamda Odilbek 100%, 300% ishini bitirib beradi. Telefon qilib Odilbek alo deysiz, ishlari bitdi. Ishlar bitadi. Bitadi ishlari. Xudo xolasa, Odilbek, bo'ladi. Yoshlar 8 oyga turadi. Hammasi qo'chqormi? Ikki dona urg'ochisi bor. Ikki dona urg'ochisidan ham bor, obunachilar, ey. Urg'ochisi kam. O'ta haligi muammo bo'lib turgan joyda mana urg'ochilardan o'ta serap ekan. Hali videoni oxirigacha ko'rishsin, urg'ochini bor. Mana luz, erkak kishi luzida 1 million arzoniga chiqarib beraman. 1 million arzoniga 1 milliondan arzoniga. Urg'ochi qarang. Qo'zi 2 tish, 4 tish juda so'liqlarni 1 million arzoniga qo'yib beraman. 1 million. Mana luz. Obunachilar, videoni oxirigacha ko'ringlar, laykni bosib qo'yinglar bu kanalga lekin. Aynaqa arzon arzoni birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi, obunachilar. Sovliq qanaqa ekan degan obunachilar uchun. Mana shumi sovlig'i? Mana shu yana bitta mana shu. Voy jonivor, obunachilar, 10 oylik qo'zi qo'shaydi. Ya'ni Qirg'iziston Bishkekdagi, obunachilar, suyagi juda baquvvat bo'ladi. Oyoq qo'li yo'g'on bo'ladi. Boqqaningiz sari, xudo xolasa, yirik variantdagi qo'y bo'ladi, gigant qo'y bo'ladi. 100 kilo, 200 kilo. Ketaveradi, obunachilar, ey. Odilbek, obunachilar ko'p kuttirmaylik. Keng, narxini ayting, ey. Eng qiziqarlisi narxda. Rahmat aytayotgan yedim, hammasi narxida. Duo qilib, layk bosib turishadi. Qo'ydi narxi bu joyda 5 million arzon oldim desa 48. Buni qo'yga 4.5 dan berishadi. Yo'q, obunachilar, qarab turing. Bitta so'rayman-da men ham. 4,5 milliondan qo'y arzon endi, Odilbek. Aytyapman. 48 dan arzon bozorda. 48 bozor narxi. Siz 4,5 million deyapsiz. Qarab 4.5 turing. million so'mdan olishsin. Bo'ldi. Bizni obunachilar birinchi marta video qo'yib turibman-da bu YouTube kanalimga. 300 mingdan yana o'tib bering. 300 mingdan o'tib bersan, Darim bo'lyapti buni qo'y. yo, tushunib turibman, 4,5 milliondan arzon qo'zi. 4 million 200 mingdan bir joyga bering, hanib turing, Odilbek. Yo'q, qarang, ko'p 100 so'm, so'raveryapsiz. 100 so'm ham qo'shish yo'q, 100 so'm o'tib ham berish yo'q. Telefon qilishadi, Odilbek 23 ta qo'zini jo'nat deyishadi, bo'ldi. Bir joyga olsin. Yep, babaraka obunachilar. Mana obunachilar, 4 million 200 ming so'mdan soni 23 ta obunachilar sizlar uchun obunachilar. Faqat shoshiling, telefon qilib barakasini olinglar, bo'ldi. Bitta ikkita tanlab olaman deysa, kelishamiz. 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 5 ta. Ustiga 500 ming, 400 ming mindirib olmayman. 5 ta tanlab olishigachi? Ha? 5 ta tanlab olishsa. 5 ta tanlab olsin, 43 ta men. 43 ta. 43 ta tanlab olsin. Gap yo'q, Odilbek. Otangizga rahmat, Odilbek. Mana xudo xolasa, Odilbek, bu birinchi partiyalarimiz a. Birinchi partiya. Unda ketdik ikkinchi partiyalarimizga. Xudo xolasa, ikkinchi partiyalarimizga urg'achini zo'rlaridan. Odilbek, bu yerda soni nechta? 22 bosh qirg'izni zo'rini qo'lig'ini olib, bolasini 5-6 yil maza qilib olaman degan obunachilar. Va gap yo'q, Odilbek. Odilbek, bu yerda soni nechta dedingiz? 22 tami? 22 ta. Yoshlari qanday bo'ladi? Qarang, qo'zi ektish, to'rtish. Qo'zi ektish, to'rtish. Rosa kuchida. Qo'ylar o'ta topidagi obunachilar, olasidan ham bor, sarig'idan bor. Bitta tishini ko'rsat. So'z isboti bilan. Voy mashalloh, Mana, obunachilar, bitta endi tishini tuzyapti. tashlayapti. Jonivorlar, qarang, obunachi, suyagi o'ta yerigidan. Olgandan keyin xudo xolasa bular bittadan bola tutsa ham, obunachilar, arzimagan qo'zi ham 3 million so'm bo'lyapti. Bittadan bola tug'ib bersa o'zi, obunachilar, bola tug'ib bersa 8 million, 10 millionga aylanadigan varianti. Voy jonivorlar, mo'lar, qaranglar. Hamma baquvvat Voy bo'lib jonivar. qarang, Uzunliqlari. hamma gap isboti Mana bilan ikki mana. tish. Hali rosa kuchida jonivorlar. Odilbek, bularni nima deymiz? Bo'g'ozmi, qisirmi? Qarang, ichida qo'chqor yurgan. Hop, ichida Bitta qo'chqor ikkasi yurgan. kelin tashlab qo'ygan. Hop. Lekin qisirdi narxida bo'ladi, qisirdi sotaman men. Qisirdi va Borsa agar teri ostiga garantiyasi yo'q. Ostiga garantiya yo'q. Agar tug'ib bersa baxtlilar. Obunachilar, har ehtimolga qarshi mana. Mana qarang, obunachilar. O, yelin tashlab ko'ryapsizmi? qo'ygan. Yelin tashlab qo'ylar. qo'ygan, o, Mana qo'ylar. mana obunachilar, ko'ryapsizlar. Yelin tashlagan qo'ylar. Endi teri ostiga garantiyasi yo'q Ha, deyaptilar garantiya obunachilar. har xil qarshi olib borib bitta qo'chqorni yaxshisini Bitta qo'shib qo'chqor qo'yishaveradi. yaxshisini qo'shasizlar. Hay, qo'shadigan vaqt hali bor. Avgust, sentyabr oylarida qo'chqor qo'shilyapti, obunachilar. Qo'chqorni qo'shib qo'ysalar, xudo xolasa Badani zo'r qo'ysinlar, olgandan keyin qo'chqor qo'shib qochib qochmay qoldi deydigan narsasi yo'q. Hozir qo'shsalar, obunachilar, misol uchun qochadi, bu yirik varianti. Odilbek, obunachilar ko'p kuttirmaylik, narxini nechi puldan deymiz? Narxi Valla qo'yyapsiz-da, ochiq Hop. Misol hammani ko'zi ochiq, internetga, boshqa yerga, bozorda hamma yerda narxi bor qo'ydi. Hop. 6,5 million, 7 million sotilayotgan qo'y. Buni Siz qarang, bitta ayting, men so'rag'ani hijolat qilib qo'yayin, Odilbek. Bo'ldi, qarang, 6 milliondan hammasini bir joyga 6 million so'mdan 6 million so'mdan bir joyga. Bir joyga. Qarab turing endi. Videoni boshida katta gapirdingiz, Odilbek. 1 milliondan arzoniga bo'lsa, qo'y chiqarib beraman dedingiz. 1 milliondan 1 milliondan dedingiz. 6 milliondan arziydimi, arzimaydimi qo'y? 6 milliondan ko'taradi. Ko'taradi. Просто Любой lavz joyda qildingiz. ko'taradi. Endi men lavzingizga javob bering. 1 milliondan arzonga. Men 100 ming, 200 ming so'rayman. 1 milliondan so'rayman. 1 milliondan 5 milliondan 20 tasi telefon qilib turib, Odilbek jo'nat deyishadi, bo'ldi. 1 milliondan qarang. Ha. 500 mingdan bo'lsa 11 million ziyoniga bo'ladi, ha? 11 million. 1 milliondan bo'lsa 1 milliondan 22 million. 22 million kamiga olishsin, bittadan obunamni layk bor, kommentariyaga otangga rahmat. Yo'q. Babar aka. 1 milliondan kamiga. Obunachilar, 22 mana million. Mardqa mard yurdi Odilbek ey. Lafziga mana javob bergan joyti ham bo'ldi, obunachilar. 1 milliondan arzonga qo'yaman dedilar. 6 milliondan narx aytdilar. 1 milliondan o'tib beringiz, bir o'zida o'tib berdilar, Odilbek. Dehqon ham maza qilsin-da. Qarang, 6 million, 6,5 million реальный sotilayotgan. Sotilyapti. 5 million so'mdan. 5 million 5 so'mdan. million so'm. Odilbek, tanlab olishigachi? Tanlab olishi qarang, 5,5 deydi-da ko'pchilik. Ha. 500 ming qo'yib oladi. Hop. 200 mingdan Fayzullo. 200 mingdan yoqqani. 200 ming so'mdan yaqqanini olsin. Bo'ldi, mashalloh. Obunachilar, kommentariyaga Odilbek otangga rahmat degan. Rahmat so'rab olinmaydi, obunachilar. Qo'y yoqqan bo'lsa, narx yoqqan bo'lsa, shuncha mehnat qilyapti, endi bittadan layk tirsillatib qo'yinglar. Qani ketdik.